kechirimlilik, insonparvarlik, adashganlarga to'g'ri yo'l ko'rsatish xalqimizga xos fazilat. Xorijda turli terroristik tashkilotlarga bilib-bilmay qo'shilib qolib uzoq yillar sarson sargardonlikda yurgan shaxslar vatanga qaytarildi. Davlat xavfsizlik xizmati bilan tayyorlangan lavhada ushbu shaxslarning hayotda o'z o'rinlarini topib ketishiga yordam berilib, ijtimoiy qo'llab-quvvatlangani haqida so'z boradi. Kechirimlilik, bag'rikenglik, qilgan xatosini tushunib, to'g'ri yo'lga o'tgan insonga imkoniyat berish. Bular bugun respublikamiz hukumati tomonidan alohida e'tibor qaratilayotgan asosiy masalalar sirasiga kiradi. Xususan o'z vaqtida biri turmush o'rtog'ining qistovi bilan, ikkinchisi esa akasining aldovi bilan xorijga chiqib ketgan surxondaryolik Gulruxsor Hayitova hamda Ruxsora Jurayevalar ko'p o'tmay buzg'unchi kuchlarning da'vati va ta'sirida O'zbekiston Islom harakati xalqaro terroristik tashkilotiga qo'shilib qolishadi va ayanchli qismatga duchor bo'lib, Afg'onistonda sarson sargardonlikda hayot kechirishadi. 2018-yilning avgust oyida esa Davlat xavfsizlik xizmati hamda Afg'onistonning Mozori Sharif shahrida joylashgan O'zbekiston Respublikasi konsulligi ko'magida ular farzandlari bilan mamlakatimizga qaytarilgan edi. Ularga nisbatan qo'zg'atilgan tergov ishlari tugatilib, insonparvarlik tamoyillariga asoslangan holda sud xulosasiga ko'ra Gulruxsor Hayitova hamda Ruxsora Jurayevalar oqlandi. Tug'ilganidan buyon shaxsini tasdiqlovchi hech bir hujjati bo'lmagan mana bu norasida go'daklar ne janglarga guvoh bo'lishdi. Hatto ular bog'cha, maktab nima ekanligini bilishmasdi. Bugun ular xavfsiz, osuda diyorda, ona vatanlarida ta'lim olishyapti. Kelajakdagi orzularini ishonch bilan aytishmoqda. Yangi yil bayramida Gulruxsor Hayitova hamda uning farzandlariga Surxondaryo viloyati hokimligining sovg'alari topshirildi. Men avval adashib shu chet davlatlarga chiqib ketganligimdan keyin 8 yil mana chet davlatda yashadim. Rosa qiyinchiliklar nimasida. Keyin men o'zim shu vatanimga qaytdim va qaytganimda rosa menga shu bolalarimni guvohnomalari, shu nimalar pasportlarim yo'q edi. Kelganimdan keyin meni kechirib, menga shu bolalarimni guvohnomalarini, pasportimni tiklab berishdi. Rosa xursandman shunaqangi kunlarga erishganimdan. Katta rahmat aytmoqchiman prezidentimga meni kechirganim uchun. Sovg'a salomlar Ruxsora Jurayevaning xonadoniga ham yetkazildi. Uni ish bilan ta'minlash masalasi hal etildi. Farzandlari xorijda tug'ilganligi bois hech qanday hujjatlari yo'q edi. Bolajonlarga tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar berildi. Endi ular jamiyatning to'laqonli a'zosi sifatida teng qurlari bilan beg'ubor bolalik gashtini surib ta'lim olishadi. Birinchi navbatda bizni yaxshi qabul qilgani uchun xursandmiz. Hammasi uchun katta tashakkur aytaman. Kelajakda farzandlarimni mana biz noto'g'ri yo'llarga kirib qoldik, lekin bularni unaqa emas. Fikrni yaxshilab, fikr doirasini keng qilib, o'qishlarga qo'yib, yaxshi tomonlama tarbiya qilishga harakat qilamiz. Gulruxsor Hayitova va Ruxsora Jurayeva bugungi kunlaridan, ularga ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlikdan mamnun. Bu kabi savobli ishlarning natijasi ertaga kamolga yetayotgan farzandlar taqdirida namoyon bo'lishiga umid qilamiz.